vatandan uzoqda izlaganlar, halol nom qadrini hammadan ko'p bilganlar, Angliya bag'rida mardona turganlar. Eshiting bu qo'shiq sizlar uchun o'g'lonlar. Yomg'irli London ko'chalari uzun, o'zbek yigiti ishlar tunu kun. Charchoqni bilmas g'ururi baland, halol mehnatga yuragi payvand. Sog'inch bor dilda, ko'zlarda reja, mehnatda o'tar kunduz va kecha. O'ylab boqaman deydi mard o'g'lon, sizdek yigitlar bilan faxrlanvar vatan. O'zbegim o'g'onlari, mard o'g'lonlari, Angliya yurtida rizq terganlari. Alloqim topganingizga baraka bersin, yuzingiz yorug' bo'lib bo'g'midilar kulsin. Halol pokiza mehnat qilganlar, siz bor vatan faxrinar mard o'g'lonlar. Yot ellarda yurganda qadamni o'ylab, halollik yo'lini har doim ko'zlab. Funtdan kelo daromad barakasi bor, chunki o'rtida ota ona do'st yor. Har bitta tiyini peshona teri, yigitning mardligi so'zining eri. Sog' salomat qaytinglar, uylar kutinglar, o'zbekning nomini baland tutinglar. Baraka bo'lsin hamyoningizga, kuch quvvat bersin tan joningizga. O'zbegim o'g'lonlari, omon bo'linglar, doimo halol rizq bilan to'linglar. O'zbegim o'g'lonlari, mard o'g'lonlari, Angliya yurtida rizq terganlari. O'zbegim o'g'lonlari, mard o'g'lonlari, Angliya yurtida rizq terganlari. O'zbegim o'g'lonlari, mard o'g'lonlari, Angliya yurtida rizq terganlari. Rizqini vatandan uzoqda izlaganlar, halol non qadrini hammadan ko'p bilganlar, Angliya bag'rida mardona turganlar. Eshitding bu qo'shiq sizlar uchun o'g'lonlar. Yomg'irli London ko'chalari uzun, o'zbek yigiti ishlar tunu kun. Charchoqni bilmas g'ururi baland, halol mehnatga yuragi payvand. Sog'inch bor dilda, ko'zlarda reja, mehnatda o'tar kunduz va kecha. O'ylab boqaman
oziq ekan. Uni bosgan joyingdan uzoqlashganingda ko'zlaring kattaroq ochilar ekan. Sarson kezib angladimki, bu olamda yaxshi ham ko'p, yomon ham ko'p. Har qadamda har xil chehra, har xil niyat. Oxiri charchab boshingga toshga urganingda esa faqat bitta narsani tushunib yetasan. Bu dunyoda ota-onangdan bo'lak haqiqiy g'amxo'ring yo'q ekan. Ey inson, topganing boylik bo'lsa u bugun bor, erta yo'q. Lekin g'animat bo'lgan zotlar bor. Fursat borida borib ota-onangning poyini ol. Ularning duosi seni har qanday balodan asraydi. Chunki tepamizda Alloh bor ko'rguvchi. U hamma narsani bilguvchi zotda. Agar maqsading aniq va pok bo'lsa, yaratganning o'zi senga so'raganingni berguvchidir. Shuning uchun ham niyatini to'g'ri qil, qadamingni halollikdan yurit. Qayerda bo'lmagan o'zligingni unutma. Millatingni, diningni, tilingni har narsadan ustun bil. Sening kuching mana shu, bu shunchaki chiroyli so'zlar emas. Bu gaplar dildan chiqyapti. Hozir sendan juda uzoqlarda sovuq Yevropa o'lkalarida yurgan Shuhratjoning qalbida pishib yetilgan haqiqatlar bular. Bu satrlar shunchaki yozilmadi. Ular musofirlikning og'ir sog'inchidan, vatan va yaqinlar hijronidan tugildi. Sog'inganda odam hamma narsani boshqacha his qilar ekan. O'zligingni yo'qotma, yaqinlaringni asra.